Полный hammasi. Bitta bittalar bor orasi. Shtampil Kupra. Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 8-mart. Yakshanba 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bozorning manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Bular Kuprami aka hammasi? Kupra shtampili. O'sha shtampilda Kuprasi ekan bu. Pachkaga nechi pul dedingiz? Pachka 50 ming. Pachkaga 50 ming so'm, donagachi? 55 ming. Donaga 55 ming so'mdan ekan. Razmerlari nechidan nechigacha? 48 dan 54 gacha. 48 dan 54 gacha razmer. Hammasiniki bir xil, a? Bir xil. Mana sizlarga rasvetkalari. Cho'klarini ham maqtaman. Sifatini. Kupra shtampil. Hadi tugadi endi nimaga? Nomeringiz necha aka? Sizni? 93lik 93lik 040 040 30 98. 30 98 a? Telefon nomerlari aytildi, telefon qilaverasizlar, bemalol. Alohida ham mana videoga olib qo'yilyapti. Bunda jonli efir ham ketyapti bag'da.